Hop, hammaga salom. Sizlar bilan Steve Alfa Spenderman. Bugungi videomiz to'xtatib turamiz. Xo'p. Yangi bo'lsanglar kanalga obuna qo'yinglar. Bu videoni birinchi qismi uzr chiqarishni qoldim. Xo'p. What the heck? Kanalimga obuna qo'yinglar, keyin men stream ham qilib turaman kechga. Любой vaqtda stream qilaman. Xo'p, nima qilay ekan? Ketdi. Bitta Steve qo'shilmadi. Uzr. Ikkinchi qismida uchta daraxt kelaveradi. Vestak topish kerak uyga. Vestak. Opa. Bu videodagi modlari terib kanalimga tashib turaman. Beshta vestak yo'q. What the hell, vestak qayerda? Hop. Man mashta yashayman. Xo'p, ketdi. What the hell? Bu garaj garaj bo'ladi, garaj. Ikkinchi qismida maktabga boramiz. To'rtta daraxt kerak bo'ladi. Ko'p daraxt kerak bizga. Hop, hadi yotoq qilamiz hozir. Ketdik. Oy. Avvalgi uyimga borib yotoq qo'yib kelaman. Yotoq qo'ymaganman-da. Obunachilar. Xo'p. Qochdik, qotyapti. Ketdi. Aman, aman. Ketdi. Tong otdi. Hammaga salom obunachilar. Xo'p, ketdik. What the heck? Maktabga boramiz. Ketdik. Keyingi qismda mashina bo'ladi. Mashina qo'shaman. Ketdi, yur, ketdik. Ketdik, ketdik. Shu buyoni birpasga kutib tur. Mana maktabga ham keldim. Maktabga ham keldim. Mana maktabga ham keldim. Qotyapti. Nechinchi xonada o'qiydi deb o'ylaysizlar? O'rnacha nechinchi qavatda o'qiyman deb o'ylaysizlar? What the heck? Xo'p, maktab bu tarafda emas, bu tarafda o'qiyman. Bu uning 5 8 10 sinf. Yo'q, bu boshiga kompyuterxona ekan. Maktabga ham keldik. Maktabda ham hech kim yo'q. Kutib turaylikchi. 2 soat. Obunachilar bugun kelmas ekan, men ketdim uyga. Uyga ketdim obunachilar, bugun kelmas ekan. Uyda borib kompyuterimni yoqaman. What the? Oppa. Odat chalab ketavdimmi? Birpas yuraman, umid. Ketdik obunachilar uyga. Shu yerdan keluvmidik. Obunachilar shu yerdan keluvdik aytgancha. Hozir kutib turinglar obunachilar. Hozir ketdik obunachilar. Uyim shu tarafda edi-yu. Ketdik obunachilar. Mana shu yerda ekan uyim. Yo'q, shu yerdan chapga qayrilamiz obunachilar. Chapga. Qiyiq qilib qayrilamiz. What the hell? Qotdi obunachilar. Ketdi obunachilar. Ketdi. Uyda yashayman obunachilar. Bilmaysizlar. Xo'p, ketdik obunachilar, keldim uyimga. Qaysi joyda karvat borligini esimda yo'q, lekin belgilam qo'yib qo'ymaganman obunachilar. Mana shu shekilli. Hozir obunachilar. Obunachilar tun bo'ldi uxlashga. Tun bo'ldi obunachilar. Ketdi. Ovqat yig'ib kelamiz, ovqat yeb ichar. Ovqat yig'ib kelamiz. Yo'q, ovqatga emas, vashinda cho'mishga, vashinga cho'mishga. Basseynda cho'mish kerak obunachilar. What the ketdi. Obunachilar, montajga muzika qo'yaymi, qo'ymaymi, shuni aytinglar obunachilar. Qo'yaman deganlar izohlarga yozinglar. What the bittada o'ldirdim. Nima deyapsizlar obunachilar? Hozir obunachilar kutib. Xo'p, ketdik obunachilar. Endi qo'shnilar uyini o'maramiz, chopamiz. Ketdi obunachilar. Shuncha qiyin obunachilar, obuna o'qinglar. Qiynalib video qilyapman. Izohlarga xohlagan yozinglar, yozinglar. Yaxshiroq bo'lsa. Shu muzik ezib yubormadim. Ketdi obunachilar. Shu videoni to'xtatib qila olmayapman-da. Ketdi obunachilar. Maktabga emas, magazinga emas, anunga ketamiz. Dahshat, dahshat. O, bu video dahshat chiqdi. Men ko'rdim-da. Eshitganlar eshitdi, salom berganimman. Eshitmaganlar eshitmadi, короче. Obunachilar, xayr. Video tugadi.